Voy, ana uni qara. Nima bu? Yana to'y korteji kelyapti, a? Voy voy. Ha, jiplar, jiplar, geliklar. Aha. Qara, butun yo'lni yopib qo'yishyapti. Bu qozoqcha maqtanishlarning nima keragi bor? Yigitlar, butun yo'lni yopishning nima keragi bor? Qarama qarshi yo'lga chiqyapsan. Biznikilarni ham yollashibdi. Zudlik bilan qaranglar. Kortejni kim to'xtatyapti? Aqlbek. Zudlik bilan chora ko'ringlar. Qabul. Urib ketaveramiz, achinmaymiz unga. Kortej, gelik, politsiya hamkorligi, vertolyot, yana nima kerak? Butunlay haddilaridan oshishibdi. O'zim Serik, bu prezident korteji. Serik, kortejni o'tkazib yubor. Serik. Mana, Tikonlari buncha kichkina bo'lmasa. Menda hamma narsa kichkina-ku. Bo'ldi, qoch, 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 qoch. Oltinim Serik, sen meni o'ldirasan. Jonim o'ldirasan. Serik, bo'ldi qil. Qara, karnaylarim olishibdi. Nimadir deb baqirishyapti vijdonsizlar. Eshityapsanmi? Polik, eshityapsanmi? Ay Serik, bu to'y korteji emas ekan. Bu nima deganing? Qara, bu to'y korteji emas ekan. Oy, Polik, qayoqqa? Qoch! Polik! Otmanglar! Bu bizni xodimimiz, otmanglar! Otmanglar!